muhim gapni aytmoqchiydim da yuqoridagi suhbatda uzilib qoldi. Mega trening 2022 juda katta biznesmenlarni motivatsiyalari, tajriba almashuvlari, juda chiroyli narsalar bo'ldi. Qur'on qiroati bilan Abduqodir Qur'on o'qidi, orqasidan rahmatulloh domla Sayyid rahmatulloh Termiziy domla suhbat qildilar. Birinchi suhbat Hasan akaga berildi. Alloh taolo umrini uzoq qilsin. Hasan Husan tadbirkorlar Alloh uchun yaxshi ko'raman bu odamlarni. Bular eng qiyin vaziyatlarda ham shu tadbirkorlik qilib, kichkina bir joyni, ofisni olib, ofis market qilib, juda ko'p ishlarni yo'lga qo'ygan insonlar, hurmatga sazovor, loyiq insonlar. Hasan akani suhbati bo'ldi. Undan keyin bir italyanlik kimdir o'zini operasini nimasidir aytdi. Undan keyin menga suhbat berishdi. Söz berişti. Ben çıkıp suhbatını gapırdım, sözü gapırdık. Elhamdülillah. Köp yaxşı karşı çıraylı kabul kılıştı. Ondan taşkarı bu şey amanattar, sadık ticaretçi. Nebiler bilen, sıddıklar bilen, şehitler bilen birge boladı degeller Peygamber Aleyhisselam kımmetten. Ne demek nebiler bilen birge boladı degeller? Çünkü nebiler işançlı boladı. Peygamberler ularga yuklatilgan vazifani to'g'ri ado qiladi. Savdogarda shu sifat bo'lish kerak. Nimaga siddiqlar bilan birga bo'ladi? Rost gapiradi. Tijoratchi rost gapirsa haqiqiy tijoratchi bo'ladi. Nimaga shuhadolar bilan birga bo'ladi? Shahidlar bilan birga bo'ladi. Chunki tijoratchi moli bilan jonini riskga qo'yadi. Yo ustidan yo ostidan bo'ladi tijoratchiniki. O'xshab ketsa, alhamdulillah, o'xshamasa puli ham kuyadi, o'zi ham joniga ham ko'p talofat yetadi. Shuning uchun sodiq, ishonchli tijoratchi qiyomatda nabiylar, siddiqlar, shahidlar bilan birga bo'ladi. Shuni gapirdik, yaxshi chiroylik qo'limizdan kelgancha o'zimiz zimmamizda mas'uliyatimiz degan gapni gapirdik, ketdik. Ketgandan keyin aniq qizni chiqarishdi-da. Kim uni taklif qilgan, nima qilgan? Inglizchasiga 19 sky degan anaqa bor, jumla bor. Shuni onayni falon qilay deb aytyapti. Ochiq bu endi xato bu. Tavba qilish kerak, chiqib turib, tilni yaxshi bilmaganligi uchun, buni xato qilganligi uchun uzr so'rash kerak. Lekin buni olib chiqib trend qilishmoqchi. Yana u qizni ko'rsatishyapti. Oldindagi jumlani aytib, o'sha 19 sky degan joyini odamlarga aytdiryapti. Odamlar aytyapti zalda o'tirib. Bu birodarlar, bizni ahamiyatimiz bor, nomus bor, u birodarlar. Millatni bunaqa oyoq osti qilmaslik kerak. Keyin bu qizga bunaqangi mikrofonni berayotganlar. U qiz qatta ishlaydi, qatga aloqador. Nima anaqasi bor u qizda? Bu qilgan ishiga tavba qilish o'rniga chiqib olib millatni orasini so'kayapti. Bunga ma'muriymi, qandaydir javobgarlik bormi yo buni kimdir shug'ullanadi bu bilan? Ko'rish kerak. Biz millat ichida shu millatni jon kuydirib shularni axloqiga boshqa narsasiga ta'sir qilmasin deb gapiryapmiz. Rasmiy bir qanaqadir idorani nomidan gapirayotganim yo'q. Bir O'zbekistonning bir fuqarosi sifatida aytyapman. Hamma joyda kulgi bo'yib yotibdi. Bunga hozir yana qo'yib bersa boshqa joyda yana chiqarishadi buni. Ana trollar bo'lsa, o'shani qo'yib qo'yib, qara, sen borgan joyda shunaqa bo'lyapti, deyapti. Men borgan joyda boshqa narsa ham bo'lishi mumkin, lekin men borganda o'sha ish bo'lmaydi inshaalloh. Men borgan paytimda ben uzun borgan paytimga cevap beraman. Bunu ham aytay dedim de. Allah insof bersin. Madaniyat deb nomlanib, madaniyat nomidan ya'ni g'irt madaniyatsizlik qilib yurgan odamlarga haddini bildirish kerak. To'g'ri ish emas. Xo'p.